Ikkinchi savol, men 5 savollar anonim tutaman. Hayotimda oilaviy ajrim bo'lgan. Bo'lib o'tgan voqealarni eslaganda juda ham ezilaman. O'ylaganda qanday hech narsani his qilmaslik yo'lini o'rgating. Oldindan rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Endi inson o'tmishini o'laversa, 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 u bugun kim bilan yashamaydi, o'tmish bilan yashaydi. Nimaga o'tmishni yopa olmagan? Nimaga o'sha ochiq turibdi? Sababi kimdir ayblaydi, xususan o'zini ham ayblaydi shu voqea hodisada. Nima bunaqa bo'ldi deydi, atrofdagilarga o'zini solishtiradi, atrofdagilarga hisobot bermoqchi bo'ladi. Ya'ni uyaldim majaganimdan deydi. Ota-onasini oldida men o'z sizlarni tarbiyalay olmadim deydi. Bularni hammasi voyaga yetmaganlik psixologiyasi. Ezilish, eslash bu har nafasda bitta o'lish. Endi bo'ldi, o'tdi, ketdi. Nima bo'ldi? Ha bo'ldi. Taqdir shuki ajrabsiz. Sizni o'sha bo'lgan voqealar kechira olmayapsiz. Siz boshqa narsa kutyapsiz. Sizga umuman boshqacha taqdir, boshqacha hayot paydo bo'ldi. Xato qilgan odamni qidirib, uni jazolamoqchi bo'lasiz. Kutgandim, yaxshi edim. O'zingizni xohlamoqchi bo'lasiz, kimgadir yaxshi ko'rinmoqchi bo'lasiz. Avvalo o'zingizni yaxshi ko'rinmoqchi bo'lasiz. O'zingizni o'zingiz xohlab berishingiz kerak-da axir. Ajrashimda men sababchi emasman deyishingiz kerak-da. Nima qilish kerak? Avvalambor bo'lib o'tgan narsalarga fakt sifatida qarang. Fakt. Ya'ni shu narsa bo'lish kerak edi, bo'ldi. Bu sizga saboq bo'ldi. Bo'ldi, o'tib ketdi. Nimaga qalbingiz og'riyapti, aytaymi? Shu joyda kimdir ayblayapsiz, o'zingizni xohlamoqchisiz, o'zingizni ayblayapsiz, kimdir xohlamoqchisiz, kimdir aybdor hisoblayapsiz, achinish bor, armon bor. Nima qilish kerak? Agar sizni o'sha miyangizni, ongingizni fokusini yemaydi deydi. O'tmishga qaratilgan bo'lsangiz, o'tmishda yashaysiz. Bu depressiya degan. Agar zo'r bo'ladi hali. Ko'rsatib qo'yman hammasiga. Men ishonaman. Hali zo'r yana hayot boshlayman. Siz kelajakda yashayapsiz. Bugunda yashamayapsiz. Bugunda qanaqa yashash mumkin? Avvalo kechirish kerak, ketish kerak. Yoshligingizdan bo'lib o'tgan voqea hodisadan, aybdorlardan, aybsizlardan hammasini kechirib olish kerak. Sizni hayotingizda sinov bo'ldi, sinovda ular rol o'ynadi. Birov tuhmatkash, azobkash, siz fidoi, qurbon, kaltakiydigan, og'riydigan hamma rollar o'ynaldi. Sahna yopildi. U kechirik. Rozi bo'ling, kechiring, keching. Hech qachon kechmayman. Hech qachon kechirmayman. Xudoga sob qo'ydim. Qanaqa qilib men undan kechishim mumkin? Kechishim mumkin. Bolasini bir marta ham so'ramadi. Meni bir marta ham so'ramadi. Deyotgan bo'lsangiz, siz yengildingiz. Yengilgan odam ikkinchi hayotda ham, uchinchi hayotda ham, yana hayot qursa ham, yana ishga kirsa ham yengilaveradi. Nima bo'lsa ko'rmadi. Shunaqa odam. Chayon burgutni uchishini tushuna oladim. Burgut chayonni tushuna oladim. Nima o'zi chayon chaqadi, tushuna olasizmi? Siz insonsiz. Nima chayon chaqadi, tushuna olasizmi? Siri nima? Ular ham shunaqa. Rizq yo'q. Eshigingizga qarang. Eshigingiz necha marta ochilib yopiladi kuniga? Yozib qo'yilgan. Bor yo'q shuncha ochilib yopiladi, yozib qo'yilgan. Yo'lga qarang. Yo'lda nechta mashina o'tadi? Yozib qo'yilgan. Xuddi shunaqa o'sha farzandingizdan
so'ramaslik degan rizqini ham yozib qo'ygandir. Buni to'g'ri tushuning. Boricha qabul qiling. Dunyoni boricha qabul qiling. O'zgartirib qo'yaman, qarg'ab qo'yaman, yaxshilab ichimda so'kib qo'yaman. Yaxshilab paddo qilib qo'yaman. Bu sizni baxtsizlikka yetaklaydi. Qaramay orqaga. Iloji bo'lsa, qabulimga keling. Xotiringizdan kerakli narsalarni o'chirib beraman. Albatta siz samimiy, kuchli insonsiz. O'ylaymanki, yoshsiz, yana hayot boshlaysiz va kuchli bo'lib hayot boshlashingiz kerak. Eplolasiz.